assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar, bugungi mavzumiz umumiy olganda psixologiyadagi eng muhim mavzulardan, umumiy psixologiyadagi muhim mavzulardan bittasi hisoblanadi. Sababiki psixologiyani asosiy predmeti sifatida biz psixikani oladigan bo'lsak, psixik holatlar, psixik jarayonlar, individual psixologik xususiyatlar tarkibiga kiradigan, ya'ni psixik jarayonlar tarkibiga kiradigan idrok mavzusi haqida suhbatlashamiz. Idrok bizda sezgilardan keyingi turadigan ikkinchi mavzu hisoblanadi va buni asosiy sababi sifatida biz nimani ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Idrok asosiy bizni atrof muhit haqidagi oladigan ma'lumotlarimizni jamlab beradigan psixik jarayon hisoblanadi. Rejalarga keladigan bo'lsak, birinchi rejamiz idrok haqida umumiy tushuncha, keyingisi idrokka ta'sir etuvchi omillar, idrokning murakkabligi, 4-chi reja idrokning turlari, 5-chisi idrokning buzilishi, 6-chisi esa idrokning takomillashtirish yo'llari hisoblanadi. Idrok haqida tushunchaga keladigan bo'lsak, idrok bu atrofimizdagi dunyoni anglash uchun hissiy ma'lumotlarni talqin qilish va tartibga solish jarayoni hisoblanadi. Bu miyaning atrof muhitdan ogohlantirishlarni qabul qilishi, ma'lumotlarni qabul qilishi va tanlab olishi, izohlash qobiliyatlarini o'z ichiga oladi. Bu bizga atrofimizdagi narsalarni tushunish va o'zaro munosabatda bo'lish imkonini beradigan psixik jarayon hisoblanadi. Idrok jarayoni o'zini insonlarda qanaqa qilib yuz beradi? Bu eng qiziqarli savollardan bittasi. Idrok jarayonini yuz berishi uchun bizda 3 etapli bosqichlar mavjud hisoblanadi. Birinchisi bu sensorli bosqich hisoblanadi. Sensorli bosqich bu atrofimizdagi narsa va hodisalarni sezgi jarayonlarimizga ta'sir etishi orqali ongimizda miyamizda butun bir holicha obraz hosil qilinishi deyiladi. Ya'ni jarayonni ko'rish, eshitish, teginish, ta'm va hid bilish kabi sezgilarni rag'batlantirishdan boshlanadi. Endi ikkinchisiga keladigan bo'lsak, bu diqqat va tanlash, ya'niki biz albatta biror narsaga haqida ma'lumotga ega bo'lish uchun unga nima qilamiz? O'z diqqatimizni, e'tiborimizni qaratishimizga to'g'ri keladi. Lekin biz odatda voqea hodisalarda yoki bironta narsa buyumlar haqida ma'lumotga ega bo'lish jarayonida har doim nima qilmaymiz? Hamma narsaga o'z diqqatimizni qarata olmaymiz. Shuning uchun biz diqqat qaratishimiz kerak bo'lgan narsalarni, voqea hodisalarni yoki buyumlarni albatta tanlab olamiz. Biz tanlab ma'lum stimullarga e'tibor qaratamiz va qiziqishlarimiz, umidlarimiz va oldingi tajribalarimiz asosida boshqalarga e'tiborni qaratmaymiz. Sababiki bizga eng kerakli hozirgi paytda bizga ta'sir etib turgan va ehtiyojimiz bo'lgan ma'lumotlarni, voqea hodisalarni va axborotlarni o'zimizni qiziqishlarimiz, umidlarimiz, orzularimiz va tajribalarimiz bilan bog'lagan holda idrok jarayonini hosil qilamiz. Endi keyingi 3-chi bosqichi bu talqin bosqichi hisoblanadi. Ya'niki bu sezgilarimiz orqali olingan ma'lumotlarni mazmunli naqshlarga aylantiramiz va ularni bilim va e'tiqodimiz asosida sharhlaymiz. Ya'niki bizga birinchi navbatda nima bo'ldi? Sezgilarimizga o'z o'rnida tashqi stimullar o'z ta'sirini ko'rsatdi va biz hid bilish, ta'm bilish yoki teginish, tovush yoki ko'rish sezgilari orqali diqqatimizni qaratdik va ma'lum narsa, voqea hodisalarini tanlab olib, ular haqida o'zimizni qiziqishlarimiz, umidlarimiz, orzularimiz va hayotiy tajribalarimiz bilan bog'ladik. Oxirgi jarayonda esa olingan ma'lumotlarni turli xil mazmunli guruhlarga ajratib chiqamiz va ularni bilim, e'tiqodlarimiz bilan solishtirgan holda butun bir holicha obraz shakllantiramiz. Idrokka ta'sir etuvchi omillar. Idrokka qanday omillar o'z ta'sirini o'tkazadi? Birinchisi bu shaxsiy omillar hisoblanadi. Shaxsiy omillarda biz o'tgan tajribalarimiz, his-tuyg'ularimiz, ehtiyojlarimiz, motivatsiyalarimiz, shaxsiyatlarimiz atrofimizdagi dunyoni qanday qabul qilishimizni shakllantiradi. Bizning shaxsiy qarashlarimiz va e'tiqodlarimiz ham muhim rol o'ynar ekan. Deylik, bironta narsa haqida aytdiga ma'lumot olish uchun, sezgilarimizga ta'sir ko'rsatish uchun yoki voqea hodisalar haqidagi butun bir obrazlarni shakllantirish uchun albatta biz o'zimizning his-tuyg'ularimizga, sezgilarimizga va ehtiyojlarimizga quloq solamiz. Deylikki, qorningiz to'q holatda yoningizga birlagan palov olib kelib qo'ysa ham, hattoki uni yeyishni xohlamaysiz, sababki sizda o'sha taomga nisbatan hech qanday ehtiyoj mavjud emas. Shuning uchun albatta idrokni bizda shakllantirish uchun bizdagi shaxsiy omillarga juda katta e'tibor qaratishimiz kerak.
keyingi ta'sir etuvchi omil bu atrof muhit omili hisoblanadi. Albatta biz jamiyatdan alohida yashay olmaymiz. Sababiki biz insonlar bilangina butun bir shaxsga aylana olamiz. Atrofimizdagilar bilan birgalikda. Ya'niki atrof muhitda nimalar bor? Biz o'zimizni topadigan jismoniy va ijtimoiy kontekst bizning hislarimizga keskin ta'sir ko'rsatishi mumkin. Deylik yorug'lik yoki tovush yoki boshqa odamlar mavjudligi bularning barchasi bizning stimullarimizni qanday talqin qilishimizga ta'sir qiladi. Biz har doim istiqomat qiladigan jarayonimiz yoki kasbimiz bilan shug'ullanadigan jarayonimizda atrofimizdagi insonlar bilan muloqotga kirishamiz yoki turli xil narsalarni, buyumlarni ko'ramiz, turli xil voqea-hodisalar haqida ma'lumotlarga ega bo'lamiz, turli xil bilimlar to'playmiz va shunga ko'ra bizni idrokimizga ular o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Deylik, temir yo'l atrofida turuvchi insonlar odatda tovush balandligidan juda ko'p shikoyat qilishadi va bu ularni idrokiga o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Balki ularni eshitish idrokiga, balki ko'rish idrokiga va bir nechta sezgilari orqali hosil bo'ladigan idrok jarayoniga yoki obrazlarga o'z ta'sirini o'tkazadi. Mana shunga biz atrof muhit omillari sifatida misol keltirishimiz mumkin. Keyingi omil bu madaniy omillar hisoblanadi. Biz har bittamiz dunyoning qaysidir burchagida, qaysidir millatlar tarkibida, qaysidir etnik jarayonlarda o'z faoliyatimizni yuritamiz, yashab istiqomat qilamiz va o'sha yerdagi insonlarning madaniyatiga ko'ra bizda madaniyat shakllanadi. Deylik, bizning madaniyatimiz va tarbiyamiz dunyoni ko'rish va tushunish uchun obyektivlik beradi. Turli xil madaniy me'yorlar va qadriyatlar bir xil vaziyatni butunlay boshqacha qabul qilishga olib kelishi mumkin. Bunga biz juda ko'plab misollarni keltirishimiz mumkin. Deylik, Yevropa mamlakatlarida qilish mumkin bo'lgan xatti-harakatlar yoki voqea-hodisalarni talqin qilish albatta O'zbekistonning o'zbek farzandlariga unchalik ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun bizni o'sib katta bo'layotgan jarayonimizdagi madaniy omillar, qadriyatlarimiz, e'tiqodimiz, dinimiz albatta idrok jarayoniga ta'sir o'tkazadi. Bitta voqea-hodisa yuz bergan paytda turli xil millatlar turlicha uni talqin qilishlari mumkin. Kimdir yaxshi, kimdir yomon deyishi mumkin. Yoki deylik, birgina imo-ishoralar turli xil davlatlardan nimani turlicha vaziyatlarni ifodalaydi. Shuning uchun ham insonni bironta voqea hodisa haqida ma'lumotlar olishi, bilimga egallashi yoki ongida obrazini shakllantirishi uchun albatta uni e'tiqodlari va qadriyatlari to'g'ri shakllangan bo'lishi lozim. Endi albatta biz sezish va idrokni bog'liqlik jarayonini aytib o'tmasdan turib, idrok jarayonini to'laligicha ochib bera olmaymiz. Sababiki, sezishsiz idrok, ya'ni sezgilarimizga ta'sir etmasdan turib narsalarni, voqea hodisalarni bizda idrok jarayoni to'laligicha hosil bo'lmaydi. Sezish deganda sezgilarni ogohlantirishgani bevosita jismoniy javobini nima qiladi? Bildiradi. Qachonki bizda bironta narsa sezgi organlarimizga ta'sir etganda va bu psixik jarayon sifatida ko'rilganda biz uni sezgi deb aytishimiz mumkin. Buni biz jismoniy javob berish deymiz. Sababiki atrofimizdagi voqea hodisa yoki ma'lumotlar yoki narsa buyumlar bizni ko'rish sezgimizga, eshitish sezgimizga, hid bilish, ta'm bilish yoki teri sezgilar bizga o'z ta'sirini o'tkazadi. Boshqa tomondan bo'lsa, idrok bu hislarni mazmunli tajribaga aylantirish va tartibga solish jarayonidir. Ya'niki, idrok faqatgina bitta sezgi organi bilan, bitta sezgi jarayoni bilan hosil bo'ladigan psixik jarayon hisoblanmaydi. Idrok uchun bizni barcha sezgi organlarimiz, sezgi jarayonlarimiz o'z o'rnida to'laligicha, aniq, to'liq, ravshan holatda ishlayotgan bo'lishi shart. Agar sezgi organlarimizga bironta narsa o'z ta'sirini o'tkazganda yoki buzilish jarayoni hosil bo'lganda, bu idrokni to'laligicha hosil bo'lishga o'z ta'sirini albatta o'tkazadi. Sezish passiv bo'lsa-da, idrok faol jarayon bo'lib, diqqat, xotira va talqinni o'z ichiga oladi. Idrok bizga atrofimizdagi dunyoni tushunish va shunga mos ravishda javob berishga imkon beradi. Umumiy olganda, sezgi organlariga ta'sir etkazadigan bitta jarayonni biz oddiygina passiv jarayon deb hisoblaydigan bo'lsak, idrok esa undan birmuncha murakkabroq, undan birmuncha kengroq bo'lgan faol jarayon hisoblanadi va idrokning tarkibida faqatgina sezgi jarayoni ishtirok etmaydi. Balki psixik jarayonlardan hisoblangan diqqat, xotira va xayol tasavvurlarimiz ham idrokni ichiga
кирип кетади. Энди идрокни мураккаб жараёнлиги келадиган бўлсак, идрок сезгига қараганда нима учун мураккаб жараён? Сезгилар оддий элементар психик жараёндир. Идрок эса сезгиларга қараганда мураккаб психик жараён ҳисобланади. Идрокни мураккаблигини quyidagicha ifodalashimiz mumkin va uni murakkabligiga doir bo'lgan bir nechta bandlarni keltirib o'tamiz. Har bitta idrok tarkibiga ayni vaqtda bir nechta sezgilar kiradi. Biz boya oldingi qismlarda ham aytib o'tdik. Demak, idrok jarayoni hosil bo'lishi uchun bizda bir nechta sezgi jarayonlari ishlayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, tasavvur qiling. Yoningizga qovunni olib kelib qo'yishdi va siz uni ko'rgan zahotingiz albatta birinchi o'rinda nima qilasiz? Sezgilaringiz ishlaydi. Ya'niki uni hidini yoki ta'm bilish sezgingiz ishlaydi. Ta'mini sezasiz. Qovunni shaklini, rangini, aks ettiruvchi jihatlarni ko'rish sezgisi orqali ko'rasiz. Yoki hidini aks ettiruvchi hid sezgisi, mazasini aks ettiruvchi ta'm sezgisi yoki harakatni aks ettiruvchi teri sezgisi va boshqalarni nazarda tutishimiz mumkin. Bu sezgilar tahlil yordamida ajratib olinadi va idrokning retseptiv tomonini tashkil qiladi. Ular ishtirokida narsaning barcha xossalari bir butun holda aks ettiriladi. Bu esa idrokning perseptiv tomonini tashkil etadi. Ya'niki bizni bir vaqtning o'zida qovun, deylik qulpni yoningizga olib kelib qo'yilganda uni rangini, ta'mini, hidini yoki ushlab ko'rish orqali teri sezgisini tuygan vaqtingizda mana shu narsa idrokning retseptiv tomonini tashkil qiladi. Endi keyingisi, har bir idrok tarkibiga kishining o'tmishda hosil qilingan bilimlari, tajribalari kiradi. Shundan bilishimiz mumkinki, demak, idrok jarayonida albatta xotira ham yordamga kelishi zarur. Biz bunday shakl va buyumlarni ilgari juda ko'p marta ko'rgan bo'lamiz. Xuddiki hozir qovun haqida gapirdik, yoki qovunni shaklini eslatuvchi deylik, tuxum shakli bor, yoki boshqa shakllarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Demak, biz qovunga o'xshagan shakllarni, ta'mni, mazani yoki hidini oldin ham tajribamizda albatta o'tkazganmiz. Deylik, bolaligingiz bilan bog'liq bo'lgan muhim bir qiziq hodisa. Otangiz yoki onangiz tomonidan keltirilgan qovunni birinchi marta yeganingizdagi uni shirinligi og'zingizda qolgani yoki hidini juda ham shirinligi sizda esingizda qolgani bu xotira jarayoni orqali idrok qilinayotganini bildiradi. O'sha paytda tajribamiz orqali yetishmagan elementlarni, yetishmagan qismlarni nima qilamiz? Bizni xotiramiz orqali, bilimlarimiz orqali uni to'laligicha hosil qilamiz, to'laligicha idrok etamiz. Bir butun aks ettiramiz. Demak, idrok jarayoniga xotira faoliyati bu yerda nima qiladi? Qo'shilib ketadi. Deylik, hozir yana takrorlayman. Qovun haqida gap ketganda bizning yonimizda nima yo'q? Qovun yo'q o'z-o'zidan. Lekin biz uni ta'mini, hidini, shaklini, rangini, hamma narsasini idrok qila oldik. Bu paytda bizga nima qilyapti? Xotira jarayoni yordamga kelyapti. Keyingi murakkablikning asosiy sharti idrok tarkibiga xayol tasavvurlari ham kirib ketadi. Masalan, derazadagi qirovni idrok qilib, tropik o'rmon yoki gullarga o'xshatish, kesib olingan daraxt to'ngasini idrok qilib, biror yovvoyi hayvonga o'xshatish, osmondagi paha-paha suzib yurgan oq bulutlarni idrok qilib, to'plab qo'yilgan paxtaga o'xshatish va boshqalar idrok jarayonida xayol va tasavvurlarga kiradi. Yoshligida derazada qirov hosil bo'lmagan yoki ayoz bobo chizib ketgan turli xil rasmlarni ko'rmagan bolajonlar bo'lmasa kerak. Demak, ana o'sha paytda bizni idrok qilish jarayonimizda nima qiladi? O'z-o'zidan xayol tasavvurlar yordamga keladi va biz turli xil o'rmonlarni, gullarni yoki quyoshni, har xil narsalarni ko'rinishini nima qilishimiz mumkin ekan? Idrok qilishimiz mumkin ekan. Keyingi murakkablikning asosiy sharti idrok tarkibiga tafakkur va nutq faoliyati ham kirib ketadi. Agar idrok qilinayotgan narsa yoki hodisa biz uchun yangi, notanish bo'lsa, darrov fikr yuritish faoliyati boshlanadi va bu nima? Buni nomi nima degan savollar tug'iladi. Hech qachon bir narsani unutmaslik kerakki, biz miyamizni band qilmagan holatlarda ham albatta miya har doim savol berib turadi. Nima? Nima qilish kerak? Yoki qanaqa voqea hodisa deb har doim miya savol beradi. Ana o'sha savollarga javob topish uchun albatta bizda psixik jarayonlar nima qilish kerak, yaxshi shakllangan bo'lishi kerak. Endi shuningdek har bir idrok hukm shaklida ifodalanadi. Ya'ni narsa yoki hodisaga nom beriladi, uni so'z bilan aytiladi va mavjud tushuncha doirasiga kiritiladi. Masalan, bu gul, bu mashina, bu kitob, bu televizor yoki bu kamera degan turli xil bizdan nima qiladi? Idrok, tafakkur va nutq orqali idrok jarayoni ishlab savollarimizga javoblar topiladi.
Keyingi idrok jarayonining murakkabligining asosiy shartlaridan bittasi his-tuyg'ular idrokimizga har doim his-tuyg'ularimiz ta'sir qilib turadi. Bu his-tuyg'ular idrok qilinayotgan narsa, hodisalar to'g'risida o'tmishda tug'ilgan taassurotlar va fikrlarda ham ayni paytdagi idrok jarayonida vujudga kelishi mumkin. His-tuyg'ular idrokning faollik darajasini kuchaytiradi, uni mazmunini jonli, yorqin qiladi. Masalan, deylik, bironta bolalikda yuz bergan hodisa yoki otangiz yoki onangiz siz uchun sotib olib kelgan qaysidir buyumlari yoki qaysidir taomlari sizni esingizda juda ham qattiq qolib ketgan bo'lishi mumkin. Yoki onajoningiz tandirda yopgan issiq nonlarni hidi sizni yodingizda qolib ketgan bo'lsa, bu paytda unda sizda iliq his-tuyg'ular uyg'onadi. Albatta, ko'cha-kuydan yoki bozordan o'tayotgan vaqtingizda nonda kelgan hidi sizni bolaligingizdagi ajib hislarni uyg'otadi. Va sizda bu paytda his-tuyg'ularingiz orqali jarayonlar idrok qilinadi. Keyingi idrokning eng asosiy va muhim shartlardan eng oxirgi murakkabligini eng oxirgi shartlardan bittasi bu idrok jarayonida diqqat g'oyat katta ahamiyatga ega ekan. Diqqat idrokning faolligini oshiradi va uning mukammal bo'lishiga xizmat qiladi. Diqqatsiz hech narsani idrok qilish mumkin emas. Narsa va hodisalarni to'liq va rasa idrok qilish uchun shu narsa hodisalar ustida diqqat kuchli va barqaror turishi kerak ekan. Sababiki diqqat biz bilamizki o'zi ongning bir nuqtaga faol holatda to'planishi va jamlanishiga aytiladi diqqat deb. Diqqat jarayoni bizda faol ravishda to'planmasa yoki jamlanmasa, bu paytda idrok nimaligicha to'laligicha hosil bo'la olmaydi. Shuning uchun idrokning hosil bo'lishidan muhim sharti ham insonni albatta diqqat jarayoni nima qilish kerak, faol ravishda ishlayotgan bo'lishi shart. Endi idrokni sezgilar bilan kechadigan turlar mavjud. Birinchisiga biz vizual idrok deb aytamiz. Deylik, bu sezgilarda ham aytiladi, ko'rish sezgisi, eshitish sezgisi yoki teri sezgisi deb aytiladi, lekin biz sezgilarimiz yuz berganda hosil bo'ladigan idrok jarayonida albatta bitta sezgimiz faol ravishda ishtirok etadi. Deylik, qovunni tasavvur qilganimizda eng faol bo'lib, tam sezgisi ishlab berishi mumkin. Yoki bironta filmni tomosha qilish jarayonida bizda eng ko'proq ko'rish sezgisi ishtirok etishi mumkin. Shuning uchun ham biz idrok qilish jarayonida eng faol bo'lgan sezgi turini olamiz va uni idrok sifatida talqin qilamiz. Ya'niki, birinchisi vizual idrok hisoblanadi. Ranglarni, shakllarni, chuqurlikni, vizual ma'lumotlarni sharhlash va tushunish qobiliyati hisoblanadi. Shuning uchun ham vizual idrok jarayoni odatda bironta filmni tomosha qilganimizda yoki juda ham muhim voqea hodisa yuz bergan vaqtda bizda eng aniq ishlab beradigani va eng ustun turadigani bu vizual idrok hisoblanadi. Keyingisi eshitish idrok hisoblanadi. Ya'niki, ovozlarni, shu jumladan nutq, musiqa, atrof muhit shovqinlarini talqin qilish va tushunish qobiliyati kiradi bunga. Deylik, boya xuddiki poyezd yo'lida istiqomat qiluvchi insonlar haqida aytib o'tgan, doimiy ravishda poyezdni o'tishi va uni shovqinli ovozi ularda eshitish idrokini juda ham faol ravishda ishlashiga olib keladi. Keyingisi taktil idrok, ya'niki bu teginish idrok hisoblanadi. Tegib ko'rish orqali tegish, bosim va harorat kabi jismoniy sezgilarni talqin qilish va tushunish qobiliyati taktil idrokka misol bo'la oladi. Odatda bu idrokni biz farzandlarimizni bag'rimizga bosganimizda juda ham qattiq his qilishimiz mumkin va bu paytda bizda eng kuchliroq taktil idrok ishlab beradi. Keyingisi idrokning perseptiv tomoni hisoblanadi. Perseptiv tomon haqida gaplashadigan bo'lsak, uni bir nechta tamoyillar mavjud. Ya'niki, idrok qilish jarayonida muhim xususiyatlarga ko'ra narsalarni guruhlash hisoblanadi. Elementlarni mazmuniga ko'ra guruhlarga ajratish. Deylik, bu taomlar, ya'niki issiq taomlar yoki yaxna taomlar yoki deylik sport anjomlari deb alohida guruhlarga ajratishimiz bu idrokning perseptiv tomoni hisoblanadi. Endi keyingisi farqlash tamoyili bu shakllarni yerdan farqlash hisoblanadi. Ya'niki biz narsalarni, buyumlarni, voqea hodisalarni bir-biridan ajratgan holda idrok qila olishimiz ham bu idrokni perseptiv tomondagi farqlash tamoyiliga to'g'ri keladi. Keyingisi doimiylik tamoyili hisoblanadi. Bu obyektni idrok etishning barqarorligini ta'minlash deyiladi.
Drakon Pierce Institute tomoni bu miyani sezgilarimiz orqali olingan ma'lumotlarni mazmuniga ko'ra guruhlarga va tuzilish jarayoni hisoblanadi. Bu o'xshash elementlarni guruhlash, figurani yerdan ajratish va o'zgaruvchan sharoitlarga qaramay doimiylikni saqlash kabi tamoyillarni o'z ichiga oladi. Ushbu tashkiliy jarayon, ya'ni yuz beradigan jarayon bizga izchil va barqaror dunyoni idrok etish imkonini beradi. Perceptiv doimiylik haqida gaplashadigan bo'lsak, bu birinchisi vizual doimiylik hisoblanadi. Deylik, bizning vizual idrokimiz masofa, burchak yoki yorug'lik sharoitlari tufayli retinal ta'siri o'zgargandi ham, obyektni o'lchami, shakli va rangini saqlab qoladi. Ya'niki, tasavvur qiling, tunda yuzda chiroq o'chgan paytda narsalarni qanday bo'lsa shunday holicha uni ko'rmasdan turib ham nima qilasiz, idrok qila olasiz. Bu idrokning vizual doimiyligiga misol bo'la oladi. Keyingisi obyektning doimiyligi hisoblanadi. Biz tanish obyektlarni ularning yo'nalishi, o'lchami yoki boshqa atributlarini o'zgarishlarga qaramay taniymiz. Bu bizga dunyo bo'ylab izchil harakat qilish imkonini beradi. Ya'niki, tasavvur qiling, yo'lni boshida turibsiz, yo'lingizda turgan avtomobil yo'lni eng so'nggi joyiga yetgan taqdirda ham yoki sizga umuman ko'rinmay ketgan paytda ham siz nima qilasiz? Uni qanday bo'lsa shundayligicha bemalol idrok qila olasiz. Bu obyektning doimiyligiga misol bo'ladi. Endi keyingisi ranglarning doimiyligi hisoblanadi. Obyektni idrok etilganligi rangi yorug'likning o'zgarishiga qaramay nisbatan doimiy bo'lib qoladi. Bu bizga obyektlarni doimiy ravishda aniqlash imkonini beradi. Masalan, deylik, oddiygina quyoshni tasavvur qiladigan bo'lsak, hattoki tunda osmonga oy yoki yulduz chiqqanda ham siz quyoshni qanday rangda ekanligini, sariq rangda ekanligini bemalol nima qilasiz, idrok qila olasiz. Bu idrokdagi ranglar ning doimiyligiga bemalol misol bo'la oladi. Keyingisi shaklning doimiyligi. Biz buyumlarning tasviri, burchak yoki masofa bilan buzilgan taqdirda ham obyektni shaklini barqaror deb qabul qilamiz. Ya'niki, yoningizda bitta parta yoki stol turganda, uni buzib, ikkiga yoki uchga bo'lib analiz qilib tashlagan vaqtimizda ham uni idrok orqali bemalol nima qila olamiz? Sintez qila olamiz ongimizda. Keyingisi idrokning asosiy turlari haqida gaplashamiz. Birinchisi fazoni idrok qilish hisoblanadi. Biz odatda fazo deganda faqatgina osmon yoki unda mavjud bo'lgan jismlar haqida tasavvur qilamiz. Lekin aslida fazoga biz yashab turgan yer sayyorasi ham kirib ketadi. Yoki oddiygina bizni turgan holatimiz ham fazodagi bitta obyektni turishi sifatida talqin qilishimiz mumkin. Demak, fazoni idrok qilish bu narsalarni fazodagi shakllarini, ularning fazodagi katta kichikligini va fazodagi o'zaro munosabatlarini ko'zda tutadi. Bunda bizda ko'rish sezgisi va ko'rish idroki juda ham katta ahamiyatga ega va muhim omillardan bittasi hisoblanadi. Biz narsa buyumlarni yerdan uzilgan holatda yoki yerda turgan holatini yoki tagida, ustida yoki yon boshida turgan holatlarini biz fazoni idrok qilish orqali amalga oshiramiz. Keyingisi vaqtni idrok qilish hisoblanadi. Biz idrok qilib turgan narsa va hodisalar ma'lum bir zamon davomida paydo bo'ladi, taraqqiy qiladi va o'zgarib boradi. Fazo singari vaqt ham materiyan mavjudligi shakli hisoblanadi. Demak, o'z-o'zidan vaqtni idrok qilish jarayonida ertani, indinni, kechani, bugunni idrok qilish jarayoni ham bu vaqtni idrok qilishga bemalol misol bo'la oladi. Lekin odatda vaqtni idrok qilish masalasi bizda 5, 6 yoki 7 yoshgacha o'z-o'zidan shakllanmagan bo'ladi. Kechani erta deb, ertani kecha deb gapiruvchi bolajonlar xuddi shunga bemalol misol bo'lishi mumkin. Demak, vaqtni idrok qilish va fazoni idrok qilish masalasi birmuncha murakkabroq bo'lgani uchun bizda bu yosh davrlarni kichik maktab yoshiga kelib yaxshiroq shakllanadi. Keyingisi harakatni idrok qilish deyiladi. Umumiy olganda harakatni idrok qilish haqida gap ketadigan bo'lsak, birgina harakatni idrok qilish uchun bu yerda vaqtni idrok qilish ham, fazoni idrok qilish ham o'z-o'zidan birgalikda yuz beradi hamma jarayonlar. Bunga nima sabab? Chunki biz qilayotgan xatti-harakat yoki narsani, buyumni yoki kimnidir qilayotgan xatti-harakati ma'lum fazoda va ma'lum vaqtda yuz beradi. O'z-o'zidan harakatni idrok qilish jarayonida fazoni idrok qilish va vaqtni idrok qilish jarayoni birgalikda kechadi. Harakatni idrok qilish bu biz narsalarni sokin holatdagina har doim idrok qilib qolmay, balki fazoda joy almashtirib turgan holatini, narsalarning harakatini ham idrok qilishimiz mumkin. Narsalarni ana shu mexanik harakati ma'lum vaqt davomida sodir bo'ladi. Shuning uchun harakat nima bo'ladi? Tez yoki sekin bo'lishi mumkin. Biz shu yuz berayotgan jarayonlarning tez yoki sekinligiga qarab harakatni nima qilamiz?
tez idrok qilamiz yoki sekin idrok qilamiz. Endi idrokning sifatlariga keladigan bo'lsak, idrokning ham o'z sifatlari bor va u bizda idrok qilinayotgan jarayonni yoki ma'lum voqea hodisa haqida, buyumlar haqida, narsalar haqida bilimlar to'plash jarayonimizda ularni qanchalik aniqligi, to'liqligi, ravshanligini aniqlab beradigan bu idrokning sifatlari hisoblanadi. Idrokning tezligini aytadigan bo'lsak, birinchi sifati idrok qilinayotgan narsani sezgi organlarimizga ta'sir qila boshlagan paytdan to bu narsa obrazini anglab olgan bizgacha o'tgan vaqtga aytiladi. Keyingisi idrokning to'laligi. Idrokning to'laligi narsaning ayni idrokda aks etgan belgilarini miqdori va xilma-xilligi bilan xarakterlanadi. Idrokni aniqligiga keladigan bo'lsak, idrok obrazlari idrok qilinayotgan narsalarga qanchalik muvofiq bo'lishida bilinadi. Ya'niki, siz ayni paytda ko'rib turgan narsa, buyumlar, yoningizdagi televizor yoki avtomobilmi yoki telefonmi, uni aniq holda idrok qila olsangiz, demak, bu idrokni aniqlik sifati sizda juda ham yaxshi ishlayotganini bildiradi. Idrokni ravshanligi. Idrok faqat idrok qilinayotgan narsani ayni vaqtda mavjud bo'lgan belgilarni hosil bo'lishi idrokni ravshanligi deb aytiladi. Ushbu sifatlarning hammasi birgina shaxsda to'laligicha ishlash jarayonida bizda to'la-to'kis bilimlar, ma'lumotlar hosil bo'lishi mumkin. Agar bizning idrokimizning sifatida turli xil buzilishlar yuz berayotgan bo'lsa, demak, biz narsa haqida ma'lumot olishda ba'zi bir yanglish holatlarga duch kelishimiz mumkin. Endi eng muhim mavzulardan, eng muhim qismidan bittasi bu idrok etishining buzilishi hisoblanadi. Idrok etishining buzilishi sezgi ma'lumotlarni to'g'ri talqin qila olmaslik, ya'niki bu sezgi tizimini normal ishlashini buzilganligini bildiradi. Bunda turli xil fiziologik, psixologik yoki ekologik omillar tufayli yuzaga kelishi mumkin. Deylik, bironda ko'rib ko'zimizga, quloqimizga yoki terimizga yoki tilimizga qandaydir ziyon yetgan paytda fiziologik jihatdan o'z-o'zidan bizda sezgi jarayonlar yaxshi ishlamaydi va bu idrokning buzilishiga olib keladi. Yoki psixologik jarayonlar, kuchli stressda, kuchli depressiyada, kuchli bosimda bo'lgan vaqtlarimizda ham biz nima qilamiz? Juda to'g'riligicha to'la-to'kis idrok qila olmaymiz. Ya'niki, berda o'z-o'zidan emotsional holat hisoblangan qo'rquv jarayoni bizda ishlab berishi mumkin. Keyingisi bu ekologik omil hisoblanadi. Deylik, havo juda ham iflos, yoki suv toshqini yuz bergan, yoki kuchli shamol bo'lgan vaqtda ham biz nima qilmaymiz? To'g'ri idrok qila olmaymiz. Idrok etishning buzilishi dunyoni tushunish va harakat qilishda qiyinchiliklarga olib keladi. Bu shaxsning to'g'ri mulohazalar va qaror qabul qilish qobiliyatiga ta'sir qiladi. Bu holat insonning hayot sifati mustaqilligi va umumiy farovonligini sezilarli tarzda ko'rsatishi mumkin ekan. Biz idrokning buzilishiga ikki xil jarayonni misol qilib keltirishimiz mumkin. Birinchisi bu illyuziyalar hisoblanadi. Illyuziya bu narsa buyumlarni noto'g'ri idrok qilish deyiladi. Ya'niki turli xil ko'rinishda idrok qilish. Qorong'uda ketayotgan vaqtingizda oddiy daraxtni bironta kimsa bo'lib ko'rinishi yoki kichkinagina hayvonni katta hayvon sifatida ko'rinishi sizga qo'rquv hosil qilishi bu ham idrokni illyuziya deyiladi. Yoki bizga har xil tasvirlar berilganda biz ayni narsani ko'rmay boshqa narsani tasavvur qilishimiz ham bu idrokni illyuziyasiga kirib ketadi. Yana bitta idrokni buzilishini patologik holati bor, bu gallyutsinatsiya hisoblanadi. Gallyutsinatsiya holati bu biz umuman yo'q bo'lgan voqea hodisalarni, yo'q bo'lgan narsa buyumlarni idrok qilishimiz bu gallyutsinatsiya holati hisoblanadi. Idrokni illyuziyasi bu psixologik yoki ruhiy patologik buzilish emas, bu kasallik emas, bu oddiygina insonlarda ham charchoq holatida yoki qo'rquv holatida yoki his-tuyg'ular, emotsiyalarni juda ham cho'qqida qo'zg'algan holatida yuz beradigan jarayon hisoblanadi. Ya'niki, buni aynan mutaxassisga borib davolash talab qilinmaydi. Lekin gallyutsinatsiya holati, yo'q ovozlarni eshitishi, yo'q insonlarni ko'rinishi yoki yo'q buyumlarni sizga ko'rinishi, yo'q hayvonlarni ko'rinishi bu gallyutsinatsiya holati va bu patologik holat hisoblanadi. Albatta, idrokni bu buzilish jarayonida biz nima qilishimiz kerak? Albatta, mutaxassisga murojaat qilishimiz kerak. Endi idrokni takomillashtirish uchun nima qilish kerak? Idrokimizni yaxshilash uchun. Birinchisi qiladigan ishingiz bu diqqat bilan narsalarni, buyumlarni kuzatish hisoblanadi. Tafsilotlarga va atrof muhitga kuchli darajada e'tibor berish, tushunishingizni kuchaytirish mumkin bo'lgan deylik tasvirlar, to'qimalar va nozik his-tuyg'ularga e'tiborni qaratishingiz kerak. Keyingisi bilim izlash hisoblanadi. O'qish kerak, kurslarni olish kerak, mutaxassislar bilan shug'ullanib ko'rish kerak. Bilimni kengaytirishdi, dunyoqarashni kengaytirish va idrok etish qobiliyatini chuqurlashtirishi mumkin bo'lgan bilimlar va ma'lumotlar, axborotlar inson albatta olib turish kerak.
Keyingisi ehtiyotkorlikni mashq qilib borish. Hayot davomida doimiy ehtiyotkorlikni mashq qilib borish. Hozirgi vaqtda va xabardor bo'lish sizni his-tuyg'ularingizni oshirishi mumkin va atrofingizdagi dunyoni idrok etish qobiliyatingizni nima qilishi mumkin, yaxshilashi mumkin. Keyingi jarayon va fikr mulohazalaringizni izlash hisoblanadi. Boshqalardan ularning nuqtai nazari va tushunchalarini so'rab turish kerak. Har doim fikr mulohazalarini qabul qilish boshqa nuqtalarni aniqlashga yordam beradi va idrok etish qobiliyatini yaxshilashga yordam beradi. Deylik, bitta voqea hodisasini yoki bitta buyumni biz 360 rakursdan ko'rishimiz mumkin. Faqatgina biz o'zimizni rakursimizni mahkam ushlab olmay, boshqa insonlarning ham fikr mulohazalarini eshitgan holatda, boshqa rakurslarni ham ko'rgan holatda idrok jarayonimizni nima qilishimiz mumkin? Demak, yana ham yaxshilashimiz mumkin aka. Bugungi mavzuimiz shundan iborat. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.